Surxondaryo aholisini Toshkent bilan bog'lovchi yo'l M39 yo'lini hamma mendan yaxshi bilib turibdi. Boysundan o'tgandan keyin yurib bo'lmaydi. Taksilarimiz dodlab yuboryapti. Avtobuschilar dodlab yuboryapti. Yuziga qarashga ko'zimiz qolmadi. Temir yo'lda umuman sharoit yo'q. Vagonga mingan odam Toshkent borguncha kasal bo'lib qolyapti. Na sovutish tizimi ishlaydi, na sharoit bor, na bilet bor, na vokzalda sharoit bor. Sariosiyoga qatnaydigan Termizdan пригородный poyezdlarga odam toshib bo'lmaydi uni ichida. Transport prokurori tomoshabin. Ey og'ayni, mansabdor odam obro'ni mehnat bilan oladi. Umuman sharoit yo'q. Qanday odam toshyapsan uni? Odam toshyapsanmi? Pulini olyapsanmi, tekinmi? Nimaga transport prokurori tomoshabin? Nima uchun qonun ustuvorligi ta'minlanmaydi? Nima uchun chora ko'rilmaydi? Transport boshqarma qayerga qaraydi? Aviabiletlarda umuman sharmanda. Narxi 2 barobar bo'lib ketgan. Monopoliya degan tashkilot tomoshabin. Qanday borsa kambag'al odam bu bilet narxini qarab bo'lmaydi. Umuman tanish bilishsiz bilet olib bo'lmaydi. Prezidentimiz temir yo'ldan yurib qancha e'tiroz qildi. Bir hafta ichida пригородный poyezdni, Toshkentga qatnaydigan poyezdni ham to'liq jihozlaysiz. Odam minadigan sharoit qilib, hamma nima talab qo'yilgan bo'lsa qilinishi shart. Biletni ham monopoliya to'liq tahlil qilsin. Kompaniya necha pul odamlarga ustama qo'yib o'tirdi. Ya odamlarimizga rahmat, ya indamay shu minib ketib boryapti. Student, qari odamlar. Nafas olib bo'lmaydi uni ichida. Bu prokuror chiqadimi uni ichida? Yuragi ko'tariladi, bu uchun vaqt yo'q. Operativ xodimlaring qayerga qarayapti? Buni SES degan tashkiloti bormi o'zini? Qayerga qarayapti ular? Keskin chora ko'rasizlar. Keyingi hafta dushanba kuni ertalab vokzalga boraman. Vagonni birma-bir Toshkentga ketadigan состав ni ham полный tekshirib, hammasini оборот qildirasizlar. Sariosiyoga qatnaydigan пригородный poyezdni ham, yuk tashishlarni ham hammasini контроль ga olasizlar. Aeroportlarni ham, aerovokzallarni ham hojatxonasidan tortib hammasigacha ko'rish kerak bular. Nimaga Sariosiyoga qaytib kelgan odam ko'chada issiqda o'tirishi kerak? Nima uchun qurilgan o'zi zal? Hech kim bepul tashiyotgani yo'q. Bepul ketyaptimi bironta odam? Pulgami? Bilet sotib olyaptimi? Xizmat qilish kerak unga. Qaysi davlatga borsang, chetga bu men xizmat ko'rsatyapman deb qo'li ko'ksida olib chiqib qo'yadi vagonni. Chiroyli gapirib, bu yerda xo'mrayib kelasanmi, ketasanmi, kimsan degan savolga javob ber. Mana monopoliya to'liq изучать qilib, mana biletlarni ham joyiga joyiga tushirsin. Odamlarga onlayn shaffof e'lon qilish kerak. Ikkita kassir xohlagan ishini qilish kerak emas. Tanishi bor bilet olish kerak emas. 10 so'mlik biletni 25 so'm sotyapti. Aldab, sun'iy to'siqlar bilan. Bir hafta bayramona hamma narsa bezatilsin. Vagonlarda odamlar chiqib rahmat deyish kerak.